Taniqli adib Rahmat Fayzi 1918 yil 10 sentyabr kuni Toshkentda Maydakosib oilasida dunyoga keladi. U o'rta maktabni tugatib, elektromexanika texnikumida o'qiydi. So'ng Lenin uchquni, Yosh Leninchi gazetalari muharriratlarida ishlaydi. Uning dastlabki she'riy mashqlari, lavha va ocherklari mazkur gazetalar sahifalarida e'lon qilindi. Rahmat Fayzi Qizil O'zbekiston, O'zbekiston madaniyati gazetalari, Sharq yulduzi jurnalida ishlagan paytlarida uning qalami yanada charxlanadi. Ikkinchi jahon urushidan so'ng tinch qurilish yillarida yozuvchi Mirzacho'lni o'zlashtirayotgan yoshlarga bag'ishlangan Cho'lga bahor keldi deb nomlangan asarini yaratadi. Adabning dastlabki qissasi Qo'riq va bo'z yerlarini o'zlashtirish mavzuiga bag'ishlangan va adabiy jamoatchilik e'tiborini qozongan. Keyinchalik yozuvchi ushbu asarni qayta ishlab, uni 1972 yilda roman tarzida nashr etgan. Ijodkorning Tekin musqaymoq, Mening bobom, Cho'ntak, Nafisa kabi hikoyalari bolalarni milliy ruhda tarbiyalashga xizmat qiladi. Rahmat Fayzi 1962-1965 yillarda O'zbekfilm kinostudiyasida ishladi. Uning 1962 yilda yaratilgan Sen yetim emassan kino qissasi asosida ishlangan film o'zbek milliy kinosi rivojiga salmoqli hissa bo'lib qo'shildi. Ushbu qissa asosida kinorejissyor Shuhrat Abbosov tomonidan suratga olingan shu nomdagi filmi katta shuhrat qozongan. Yozuvchi ushbu kino qissa ustida ijodiy ishini davom ettirgan. Ushbu asarda urush yillarida 14 yetim bolani o'z bag'riga olgan va ularga mehr-muruvvat ko'rsatgan kishilar jasorati, o'zbek xalqiga xos mehr-muhabbat va bag'rikenglik keng epik planda tasvirlangan. Bu asarda o'zbek adabiyotining insonparvarlik mohiyati o'zining yorqin ifodasini topgan. Yozuvchining Sen yetim emassan kino ssenariysi bo'yicha olingan mazkur film qator xorijiy mamlakatlar ekranlarida namoyish etilib, tomoshabinlarga manzur bo'ldi. Rahmat Fayzi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, O'zbekiston xalq yozuvchisi hamda Polsha Xalq Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat arbobi faxriy unvonlari bilan taqdirlangan. Yozuvchining qator asarlari rus va boshqa qardosh tillarga o'girilgan. U 1988 yilning kuz kunlarida vafot etgan. Toshkent shahridagi ko'chalardan biri Rahmat Fayzi nomi bilan atanadi.